Radyo gentlemanga aylandi. Filmi to'g'risida ma'lumotlar berib o'tamiz. Romantik melodrama janridagi film bo'lib 1992-yil 13-noyabrda dunyo yuzini ko'rgan. Kartina g'oyasi 1987-yilda chiqqan amerikaliklarning Mening muvaffaqiyatimning sirri nomli filmdan olingan. 38-inchi film Farey mukofotlari marosimida eng yaxshi ssenariy nominatsiyasida g'olib chiqqan. Film uchun 8 ta qo'shiq yaratilgan. Qo'shiqlarni Kumar Sanu, Alka Yagnik, Jolly Mukherjee, Sadhana Sargam va Sudesh Bhosle kuylagan. Film Hindistonda 3 million rupiydan ortiq mablag' yiqqan va 1992-yildagi eng ko'p mablag' to'plagan 22-chi hind filmiga aylangan. Ushbu film Yaponiya kinoteatrlarida ham sevib tomosha qilingan. Prodyuser Vivek Vaswani Raju roliga dastlab Amir Xonni taklif etishni rejalashtirgan. Ammo byudjet pullari cheklanganligi tufayli hali yulduzlar qatoriga qo'shilmagan Shohrux Xon variantini tanlagan. Bollywood qiroli suratga tushish jarayonida oila qurishga ham ulgurgan. Aktyor u paytlarda hozirgidek boy bo'lmagan va filmning liboslar bo'limidan qarzga kostyum shimlarini olgan. Juhi Chavla Rinu rolini o'ynagan u paytlarda 25 yoshda bo'lgan. Filmning premyerasi aynan Juhi Chavlaning tug'ilgan kuniga to'g'ri kelgan. Aktrisa, rejissyor Aziz Mirzoning 3 ta Xo'p xo'jayin, Qalban hindistonlikmiz va Qismatdagi uchrashuv filmlarda ham suratga tushgan. Amrita Sinx Sapna rolini ijro etgan va u davrda 34 yoshda bo'lgan. Aktrisa Shohrux Xondan 7 yosh katta bo'lishiga qaramay, filmda sevgi uchburchagini hosil qilgan. Mazkur film faqat 2022-yilga kelibgina o'zbek tiliga o'girilgan.